rossiya o'zbekistonda tarozi zavodi quradi rossiyaning eng yirik elektron va sanoat tarozilari ishlab chiqaruvchisi janubiy ural tarozi zavodi o'zbekistonda tarozi ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchi birinchi bosqichda rossiya korxonasi 100 million rubl sarmoya kiritib o'zbekistonda 150 tonna va undan ortiq yuklarga mo'ljallangan avtomobil va temir yo'l vagonlari tarozisi ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishni rejalashtirgan hozir biz muzokaralarning birinchi bosqichidamiz bo'lajak ishlab chiqarish uchun maydon qidirmoqdamiz bizda bir nechta variant bor erkin iqtisodiy zonalardan biri toshkent yoki samarqand bu o'zining payvandlash tokarlik va jamlash sexlariga ega bo'lgan to'laqonli o'zbekiston rossiya qo'shma korxonasi bo'ladi biz bozorga yuqori sifatga va raqobatdosh narxga ega bo'lgan munosib mahsulot bilan chiqishga tayyormiz deydi janubiy ural tarozi zavodi direktorlar kengashi raisi sergey potapov bugungi kunda rossiyaning o'zbekiston iqtisodiga qilgan sarmoyasi sakkiz butun o'ndan besh milliard rubldan oshgan va o'zbekistonda rossiya sarmoyasi ishtirokida to'qqiz yuz oltmish bitta korxona faoliyat yuritmoqda yil oxiriga qadar ushbu korxonalar soni mingdan oshishi kutilmoqda